kimyoviy reaksiya tezligi 37 test tenglama berilgan x modda 2 molekula Y modda bilan ta'sirlashadi va 3 molekula Z moddani hosil qiladi shu sistemada reaksiya tezligi nol mol taqsim litr minut agar tezlik konstantasi k 1 ya'ni to'g'ri reaksiyani tezligi 0.05 litr kvadrat taqsim mol kvadrat minut va x moddaning konsentratsiyasi 3 molar bo'lsa y modda konsentratsiyasini hisoblang demak ushbu tenglamani ushbu reaksiya tenglamasini kinetik tenglamasini yozib olamiz ya'ni massalar ta'siri qonuni bo'yicha tezligi k bir to'g'ri reaksiyani tezligi x moddaning konsentratsiyasi va y moddaning konsentratsiyasini kvadrati ko'paytmasiga teng bo'lishi kerak ushbu reaksiyani tezligi bizga berilgan demak tezlik nol oltiga tengligi k berilgan nol butun nol besh x moddani konsentratsiyasi berilgan uch malлyarli y moddani konsentratsiyasi noma'lum demak buni kvadrati ushbu tenglamani ishlaymiz uchni ko'paytirsam nol butun 0.5 ga 0.15 bo'ladi 0.15 ni bo'lish qilib o'tkazsam bu tomonga bu ikkalasini demak 4 chiqadi 4 barobar y kvadratga nechini kvadrati 4 to'rtga teng ni kvadrati demak y modda konsentratsiyasi 2 bo'lishi kerak C variant